Instagram orqali ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Men 2-3 kun oldin, yo 4 kun bo'ldi, adashmasam. 4 kun oldin Mahmud akam oldiga keldim Instagramdan ko'rib. To'g'risini aytaman, ichimdagi dardim mana shu ko'ylak topish bo'lardi. Yoqasi kichkina bo'lib qoladi, bozordan sotib olsam, yog'i kalti, buyog'i kalti. Shuning uchun O'zbekistonda ko'ylak tikish bo'yicha eng nomer 1 insonni oldiga keldim. Mahmud aka, siz bilan ishlab juda ham xursand bo'ldim, to'g'risi. Xursandmiz yoqqanidan. Mehnatingizga rozi bo'ling. Men hammaga tavsiya qilaman. Sizlarga mendan ad-dushi maslahatim, ko'ylagiga kaprizi bor odamlar, qorni bor odam bo'ladimi, ozg'in odam bo'ladimi, kelib o'zini qolipida ko'ylak tiktirishi mumkin. Mahmud akam oldiga kelib. Endi o'zingiz ham gapiring. Xushsiz. Yoqqandan xursandman. Salomat bo'ling. Rahmat. Xizmatimizdan foydalanish uchun sizga rahmat. Xizmat bo'lsa, bemalol. Xudo xolis. Yo, endi bozordan ko'ylak sotib olish to'xtatildi, umrbod inshaalloh. Tirik bo'lib tursak, oldingizga kelaveramiz aka. Katta rahmat. Sizdan rozi bo'ling. Salomat. Mahmud Zardoga podpiska tashinglar, ko'ylak tiktiringlar maslahatim. Salomat bo'linglar.